Nima yordam qo'li cho'zildi mahalla tomonidan? Shu ma'lum. Nima yordam qo'li cho'zildi mahalla tomonidan? Hozir aytdingizki, mana bozorlik qildik dedingiz, to'g'rimi? Bozordik. Keyin mana xabarga chiqaradigan mashinalar. Yo'q, hozir siz bozor qildingiz. Keyin mana stol ustullar. Eshitdingizmi? Siz bozor qildingizmi? Ha. Bozor o'zimiz qildik deyapti. Yo'q, bozorni qilib kelishgan ekanda, bular bozor qilib kelib beramiz. Rais bova, bizani aldamang. Yo'q, men aldamayman. Men mayda chuda odam emasman, sizni anaqangizga eshitgan odam emasman. Yo'q, siz quloqsang, opa men bozorni qilib keldim deb aytmadim, lekin bozor qilib kelishgan ekanda dedim. Bir-birimiz kelmaydi desiz, men hozir hokimga oyoqlayman. Yo'q, qo'limdan keladi. Nima uchun qo'limdan? Mana men shu yerda o'tiribman, kecha ham shu yerdaman. Hozir hokimga telefon qilaman, tikka turg'izaman. Ha, mayli, lekin men mana aldamayman. Boshiga ish tushib turibdi bular. Men to'ppa o'shani hurmati uchun mana shu yerga kelib o'tirdim. Kelyapmiz qayerlardan kelib. Mana Moskvadan kelyapti. Lekin kecha ham men shu yerda edim. Mana siz anov qilmang, lekin kecha ham mana bozor qildim, problema yo'q. Palon pismodan nima bizni qaytaryapsiz? Mana hamma narsa telefon qilyapsiz, qaytaryapsiz. Mana xabarchilarni, go'rkovlarni hammasini olib kelib. Opa, ona bor. To'p, ona, opa, men sizga nima qildim men? Yo'q, men kelmadim-da. Yo'q, boshqa narsa. Mablag' ajratdim, nima qilishdi dedilar. Bo'ldi, opa. Hozir ovoz mashina keldi. Mana odam sizga kap kat bo'lam. Bitta ayonga kim berdi? Kim bermasin, bir biroq telefon qilaymi? Qonuncha mo'minga o'xshagan mahalla. Biror narsa qilolmaydi, hech narsa. Biror yolg'ondan bir nima deysin? Unga o'xshagan eshak. Xolajon, ko'p yig'lamang. Ona o'zingizni iltijot qiling, anaqa qilmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Endi anaqada bu yo'q, taqdir peshonada. Ichiga mana uchinchi bo'lib ko'rmay, paydalaymi? Bir tilga bo'lsam meni. Yo, mayli, anaqa qilmang. Proskerimi? Sag'a katta qilganman, 5ta bo'lamdi, 35 yoshimda beva qolib, shularni katta qilganman, yemay, ichmay. Mayli, ona ana qilingan bu Allohning bu irodasi ekan bu. Men o'shani aytolmayapmiz, telefon qilmayapti bular. Bilmasam Qozog'iston cho'liga xavotir olmang, svyaz yo'q. Biz to' kun nima qilguncha biz shu yerda bo'lamiz, xavotir olmang. Hammasiga biz anaqa qilamiz. Domlasi bormi, boshqasi bormi, o'zimiz qilamiz. Bunaqa mahallani qonuncha bor, eshakdi. Xavotir olmang, shu balangiz qatorimiz ham balangizmi? Shu balangiz qatori balangizmiz. Xavotir olmang, anaqa qilmang. Domla gaplashilgan. Men o'zim ham shug'ullanaman. Qani bironta qarindosh urug'ingiz bormi, katta kishi? Tog'a kimdir bormi? Bularga ishonchingiz bormi bularga? Bitta ukam bor, akam bor, invalid bo'lib qolgan, yurolmaydi. Kim bor? Qarindosh urug'larda hech kim yo'qmi? Opam o'g'li bor. O'g'li. Chaqiringlar o'shani. Asqar. Siz chaqiring. Qadar yana bunaqa mahalla. Yo'q, qildik, hammasi tayyor deb gap bermayapti. Yo'q, mana ham orqaga qaytaryapti, problema yo'q. Aka, bundan qilamiz, bu mahallaga shunda tushunmadim men. O'zimiz ana qilamiz, shu yerdan boshidan oxirigacha turamiz. Domlasi bormi, nimasi bo'lsa, shu ona shu o'g'lida ko'rib bizdan ana qursinlar. O'zimiz turib, o'zimiz qarab beramiz, maylimi? Agar ruxsat bersangiz. Mana do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, ushbu sizlar ko'rgan odam mahalla raisi edi. Avvalambor nima bo'lganini tushuntirib o'tamiz do'stlar. Biz borganimizda birinchi ko'chada o'tirdik, gaplashdik. Ko'chada gaplashayotganimizda suhbat sal g'alatiroq, boshqacharoq edi. Ya'niki, va'dalar, qop-qop va'dalar, nima deylar, biz qildik, hammasini sharoitini biz qildik, va biz qilmoqdamiz. O'sha eski, o'sha gaplar edi. Va hali ham menga soddalik qilib qo'yib deb ishonib ketmoqchi edim. Ha, mayli, misol o'sha har bir odamzodning boshiga bor narsa-da bular. Ba'zi yerda hammamiz o'tamiz, ketamiz. Shuning uchun ertaga baribir kimda qanaqa vaziyat bo'lishi mumkin, nima bo'lishi mumkin, buni Alloh belgilab qo'yadi. Alloh bir qanaqadir sabab chiqib qo'yadi o'sha narsani ham. Ovqat yeb turib ketib qolishingiz mumkin. Suv ichib ketib qolishingiz mumkin. Uni hech narsadan ko'rishimiz kerak emas. Lekin mayli, o'sha onaxon bechora o'zidan o'tganini o'zi bilib turibdi-da. Men o'sha bulardan oldin man borib shu yerga qilib keldim, borib gaplashdim.
qo'limizdan kelgan yordamni qilamiz deyishdi, deb gaplashdik. O'sha onaxonamizni uylariga tashrif buyurdik. O'sha Orenburgda o'tib qolgan mana shu Samarqandli birodarimiz Jasur akamizni xonadoniga keldik. Mana ahvol xullas biz o'ylagandan ham mana shu ahvol tang. Xullas shu onamizni mana shu o'g'illari boqib turgan ekan. Bir sim, ikki sim bo'lsa ham shu Rossiyadan kelib, shu tirikchiliklari ana qilib turgan ekan. Hozir o'sha puldan ham ayrildi xullas. Bir daromad, boshqa hech qanaqa nima yo'q. Arzimagan pensiya bilan hech narsa qilib bo'lmaydi. Uni o'zingizlar ham yaxshi bilasizlar. Yana bitta narsa aka, o'sha Orenburgda o'zlarini jiyanlari bor, qiz bola, shu Odinaxon. Shu qiz bola holatiga nimalarnidir garovga qo'yib, shu kredit olib hozir shu bu yoqda shu mayitni olib kelishga o'z yordamini qilgan, qo'lidan kelgan barcha ishni qilgan, kredit olgan. Xullas aziz musofirlar, musulmonlar, qo'linglardan kelsa bir-biriga yordam berib, birlashib, kuch birlikda degan gap bor. Xudo xolasa shu marakalarni birga o'tkazib, yordam berib, Allohning yo'liga savob uchun birlashsa, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Hech bir bandani boshiga bunaqa kun tushmasin. Onaxon, sizga Alloh sabr bersin, o'zingiz ehtiyot qiling, shu qolgan nimalaringizni xudo xolasa mayli, o'zingiz ehtiyot qiling, yig'lamang. Xudo xolasa nevaralaringizga bersin qolgan umrini, xudo xolasa siqilmang, hammasi yaxshi bo'ladi hali, hayot oldinda. Endi Allohning irodasi ekan bu ham. Rahmat endilar, iloy baraka topinglar. Yaxshi odamlar ham bor bu dunyoda. Xudo xolasa sog' bo'ling. Baraka topinglar. Azizlar, xudo xolasa bizani yolg'izlatmaysizlar degan umiddamiz. Xullas mahallani chaqirdim, bo'ldi dedi. Kelgan, undan keyin men mahalla o'zi telefon qildi menga. Qaytasiz dedi. Biz Samarqanddamiz, shu gasnitsadamiz dedim. O'sha yerda turamiz dedim. Hozir boramiz dedim. Yo'q, kelib o'tirmanglar, hammasi yaxshi dedi. Endi nimagadir ne uverim bo'ldim, bordim-da xullas. Borsam bordik. Ha, bordik. Bordik xullas, borsa o'sha ana kirish joyimizda uyda hovlida kirib kelishdi. To'g'rilgan sovuzlar, anaqa uyoq-buyoq mayda chuda narsalar turgan ekan. Mana qilib keldik, bozor qilib keldik, u bu balobatdir, bu narsalar deyishdi. Mahalla raisi dedi. Mahallani raisi xullas shunaqa deb gapirdi. Keyin bu Islombekka aytdim, "Siz hamki qilasizmi desam, yo shartmas ekan dedi, biron kamchilik yo'qmi dedi, onaxonga savol berdi. Yo hammasi yaxshi dedi. Men ne o'yirim bo'ldim-da, Islomga kelgan yoshirincha SMS jo'natdim. Bu yerda nimadir nito mahallada. Onaxonni o'zi bilan bir gaplashaylik ichkariga kirib deganimizda, keyin onaxon bilan o'sha qizlari gapirdi, mahalla ish narsa qilib bergani yo'q hali dedi. Hamma narsani o'zimiz qilyapmiz dedi. Nimaga bizani aldayapti dedi. Keyin o'sha men chaqirdim, Islom chaqirdi, nima desa dedik. Keyin ko'chada ham xullas yaxshi gaplar bo'lgan sherlar bilan. Bunaqa mahallani bilmayman nima deyish kerak, nima qilish kerak. Boshida kulfat tushib turibdi. Ya'ni mahalla fondi yo'q deb ularni qaytarib yubordi. Qanaqa mahalla fondi bo'lmaydi? Kak bo'lsa hamma joyda mahallani o'zini fondi bor, o'zini jamg'armasi bor. Hammali mahalla o'ylagan bo'lsa ham, mahalla ko'y bor. Mahalla ko'y bor. Bu ertaga biz borib turmasak bo'lmaydi. Ertaga shu ana korobkaga tashlanadi dedi-ku. Bularga beramiz deymadi. Kimdir yetim yesirlar, anaqa qiynalgan oilalar bo'lsa, o'shalarga beramiz bir narsalar dedi. Shu gapni aytayotganingizda, xo'p, uniki keyin ana qilamiz deysizlar, bir narsani aytib o'tmoqchiman shu yerda. Videorolik qildim, ko'rdingizlar, o'tavay ekam chiqardilar, ko'rdingizlar va shu bitta iltimos bor deysizlar. Olib kelishga, olib chiqishga bilasizlar, markdan ancha-muncha xarajat pul ketadi. Kredit olgan. Yana taksi bilmayman qancha xullas. Qo'llaringizdan kelgancha do'stlar kredit olganlar, iltimos shuni nima deylar, savob uchun bilaman, bunaqangi videoroliklar ko'rib bu tekstlarni eshitib charchab ketgansizlar. Lekin shu narsaga yordam bermasangiz bo'lmaydi, chunki uydagi ahvolni ko'rib, to'g'risi mana o'zimni ko'zimdan yosh chiqib ketadi, hattoki videorolikka men gapirishga ham imkonim yo'q edi. Shuning uchun iltimos do'stlar, bu har doimgidek o'sha chiqolib blogerlarni anons deb uylamanglar, iltimos. Shunga kreditini yopishga karta nomer hali ham o'sha. O'sha karta nomerga pul tashlab to'xtaydilar. O'sha karta nomerni undan ko'ra aytayin, og'zim bilan aytganim yaxshi. Chunki videorolikka qo'ygandan ko'ra
o'zim aytganim ming marta yaxshida. Chunki o'zi mashinaniklar chiqib ketgan, bilasizlar, video roliklarni olib. Qaysi Telegramni yozgandim men. Tak. Katta nomer necha edi? Nega menda qolma? Mana. Shoxlo. Katta nomer i boshqa ekan bu. Katta nomer. Mana do'stlar. Xo'y, sizlar ko'rmaganlar uchun aytaman. Katta nomer 54 69 40 00 26 70 21 13. Qaytaraman. 54 54 69 40 00 26 70 21 13. Ko'rmaganda baribir. Opsiyonda qoldiramiz iloji boricha. Yo'q, ko'pincha mana bunoq mashinaniklar bo'lib ketibdi. Odinaxon Karimovani otlariga karta nomer deysizlar. Yo'q, men qarayman o'sha ana nimaning tagida obrazni qoldiramiz o'sha kartani o'zini. Xo'p, shunday qilamiz. Mana mana qilib qoldiramiz. Shunaqa gaplar qo'llaringizdan kelgancha yordam beringlar, i kredit to'lashga ham qo'llaringizdan kelsa shu plus bolalar deymiz, ahli musulmon, ahli o'zbek xalqi nima desak ham, nima qo'ysak ham, xullas ahvol juda tang. Hattoki bu realni narsa yegan ham noni yo'q to'g'risi. Yegan ham noni yo'q. Disitilni. O'shaning uchun biz ham keldi, ahvolni o'rganaylik, bilaylik degan maqsadda qo'limizdan kelgan nimaki kesa biz bajonidil. Ertaga xudo xolasa mana Islombek bilan birga borish janozasiga qatnashamiz. O'sha yerda shu tur beramiz ertaga. Mana shu Samarqandda kim bo'lsa mana bizani qo'llab-quvvatlaydigan xatabi nima bo'lgan bo'lsa ham bir biz bilan birga borib hamdard bo'lsa ham biz rozimiz. Haqqiga duo qilib. Mana Islombekda nomeri bor, shu mana nomerim bor. Bemalol telefon qilib, bemalol ertaga xudo xolasi birga janozaga qatnashsak ham savob uchun duo qilib qo'yaylik. Hamma-hammalarga rahmat deb qolamiz oldindan. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, hech qachon kasal bo'lmanglar. Barcha musofir yurtda yurgan vatandoshlarimiz, yurtdoshlarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz eson-omon yorug' yuz bilan shu oilasini bag'riga, ota-onasini bag'riga, oilasini bag'riga, bola-chaqasini bag'riga eson-omon yetib kelishdi. Nasib ro'z aylasin inshaalloh. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Hech qachon kasal bo'lmanglar, hech qachon yomon kuningizlar bo'lmasin. Faqat Allohdan so'ranglar, yaxshi kunlarni, yaxshi diydorni nasib ro'z aylasin. Rahmat hamma-hammaga, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. O'zingizlarni ehtiyot qilishga majbursizlar. Rahmat.